Londondagi bir yillik tahsilidan keyin Sara Polani uch o'g'li bilan Pokistonga qaytgandi. Sara eri Zayn bilan Lahorda ko'rishdi va hayitni nishonlash uchun hammalari Karachiga, uylariga yo'l olishadi. Oila juma kuni uchoqqa chiqqandi. Ammo uchoq manziliga yetib bormaydi. Hayit motamga aylanadi. Uchoq halokatga uchragan paytda ularning omon qolishgani taxmin qilingandi. Ammo keyin barchalari, jumladan 4 yoshli Siddiq ham vafot etgani ma'lum bo'ldi. Men jiyanim haqida eshitdim. Uning omon qolgani aytilgandi. Ammo bu kabi hodisada hech qachon aniq manzarani bila olmaysiz. Ushbu halokatni oilamiz hech qachon unutmaydi. This incident will never forget. Never. Polanilar oilasi a'zolarining jasadlari hali topilmadi. Rasmiylarga ko'ra, ushbu og'riqli jarayonda DNKlar o'rganilishi kerak. Ba'zi jasadlar oilalariga qaytarildi va dafn etilmoqda. Rasmiylar uchoqning oxirgi daqiqalardagi holatini aniqlashga urinishmoqda. Bu esa nazorat minorasi halokatdan oldingi ogohlantirishlarga nima uchun javob bermaganini tushunishga imkon beradi. Hukumat tekshiruvlar shaffof bo'lishi va natijalar tez orada ommaga yetkazilishiga so'z berdi. Pokiston havo yo'llari xavfsizligi bo'yicha yaxshi yomon tarixga ega. 2016-yil Pokiston xalqaro havo yo'llari uchog'i ham mamlakat shimolida qulab tushgan va 47 inson nobud bo'lgandi. Tekshiruv natijalari esa hech qachon ommaga oshkor qilinmagan. Endi hukumat nafaqat 4 yil oldingi halokat borasida, balki so'nggi fojia atrofidagi savollarga ham javob berishi kerak bo'ladi.